телеканал. Курс Репорт ТВ. Moliya sohasiga oid yangiliklarda biror bir kompaniya IPO'ni amalga oshirgani, natijada katta daromadga erishgani haqida eshitib qolamiz. Ushbu qisqarda nimani anglatadi va u qanday qilib daromad keltirishi mumkinligini ko'rsatuvimiz davomida ko'rib chiqamiz. IPO, ya'ni Initial Public Offering, bu kompaniya aksiyalarining dastlabki ommaviy taklifidir. IPO asosan uzoq muddatli kapitalni jalb etish maqsadida amalga oshiriladi. Yana ahamiyatli tomoni shundaki, kompaniyaning mashhurlik darajasi ko'tariladi. Uning faoliyati omma tomonidan baholana boshlaydi. Bunday strategiya asosan yosh, barqaror rivojlanayotgan kompaniyalar tomonidan qo'shimcha daromad olish va uni kompaniyaning keyingi rivoji uchun sarf qilish maqsadida o'tkaziladi. Shuningdek, ba'zi davlat korxonalari IPO'ni o'z reytingini oshirish maqsadida ham o'tkazishi mumkin. IPO'ni o'tkazish izchil tayyorgarlik va bir necha murakkab shartlarni amalga oshirishni talab qiladi. Aynan shuning uchun ham ko'pgina kompaniyalar bunday qarorni qiyinchilik bilan qabul qiladilar. Chunki aksiyalarning ommaviy joylashtirilishi odatda ovoza qilinmagan moliyaga oid ma'lumotlarni keng ommaga e'lon qilishni talab etadi. Shuningdek, IPO'ni o'tkazish uchun tayyorgarlik ko'rish va uni amalga oshirish qimmat jarayon bo'lib, ko'p vaqt, kuch va vositalarni talab etadi. Aksiyalarning ommaviy joylashtirilishi atamasi bejizga ommaviy deb atalmaydi. Kompaniya IPO'sidan so'ng uning faoliyati bozorda omma e'tiborida bo'lishi, bundan tashqari aksionerlar uni diqqat dollarlarni tashkil etuvchi ikkinchi yirik telekommunikatsion kompaniya. Kompaniya rivojlanayotgan mamlakatdagi telekommunikatsion soha yetakchisi bo'lgani uchun uning IPO'si investorlarni jalb etdi. Telstra kompaniyasi dastlab Avstraliya hukumatiga tegishli bo'lgan, ammo kompaniyaning 1997 yildagi IPO'si xususiylashtirish yo'lidagi dastlabki qadam bo'ldi. IPO natijasida kompaniya 5.6 milliard AQSh dollariga ega bo'ldi. Aksiyalarning katta qismi, ya'ni 17% Avstraliya hukumatida qoldi. Ular davlat xizmatchilarining nafaqa fondlariga joylashtirildi. 2011 yilning avgust oyida fond Telstra'ning qolgan aksiyalarini sotib yubordi. Shu bilan yirik telekommunikatsion provayderning xususiylashtirilishi yakunlandi. Shu paytgacha kuzatilgan yirik IPO'lar orasida France Telecom 7.3 milliard dollarlik natija bilan 9-chi o'rinda. Fransiyadagi ushbu yirik telekommunikatsion kompaniya hozirda Orange SA nomi bilan ataladi. 1997 yilda Fransiya hukumati kompaniya IPO'sidan daromad olishga qaror qildi. Natijada kompaniya fond birjasiga chiqdi. IPO'dan kompaniya 7.3 milliard dollarga ega bo'ldi. Ushbu daromadni ingliz telekommunikatsion provayderi Orange'ni sotib olishga sarfladi. Orange'ning sotib olinishi kompaniyaga ko'p muammolar tug'dirdi. Ikki kompaniyaning birlashishi murakkab bo'lib, katta daromad keltirmadi. 2004 yilda Fransiya hukumati France Telecom'dagi so'nggi aksiyani sotib yubordi. Keyinchalik 2013 yilda kompaniya rebranding o'tkazdi va o'zining France Telecom nomini oddiygina Orange'ga o'zgartirdi. Kraft Foods kompaniyasi bugungi kungacha o'tkazilgan IPO'lar orasida yiriklik bo'yicha 8.7 milliard dollarlik natijasi bilan 8-chi o'rinni egallagan. 2001 yilda sigaretalarni ishlab chiqarish bilan mashhur bo'lgan Philip Morris kompaniyasi boshqa brendlar bilan birgalikda Kraftni ham sotib oldi. U kompaniyaning bir qismini sotib yubordi, ammo 2007 yilgacha aksiyalarning 81% nazorat paketini saqlab qoldi. Keyinchalik endilikda yangi Altria nomi ostida kompaniyaning qolgan aksiyalarini sotib oldi.